Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Mashina katta tezlikda kelayotgandi. Eshmirza ulgurmadi. Traktor borib KamAZga urildi va bir necha marta dumalab ketdi. Oradan bir hafta o'tdi. Mannob shahar kasalxonalaridan birida shiftga tikilgancha yotardi. Halokatdan keyingi qo'rquvlar hali tarqamaganmi? Ba'zi-ba'zida beixtiyor seskanib tushardi. Yaxshiyam yo'l chetiga qum to'kilgan ekan, dedi militsioner bosh vrachga yuzlanib. Bolakay o'sha qum ustiga borib tushibdi. Aks holda endi nima qilamiz, nachalnik? So'radi bosh vrach unga umidvor termulib. Bola soppa-soq, to'rt muchasi butun. Biror qarindoshiga bervormasak bo'lmaydi. Shundog'am palatalarimiz bemorlarga to'lib ketgan. Ha, gapingiz to'g'ri. Dedi militsioner bosh chayqab. Otasi baribir nogiron bo'lib qoldi. Onasi o'lib ketdi. Bir ammasi, ikki xolasi bor ekan. Gaplashib ko'rdim. Lekin birortasi bu bolani olishga rozi bo'lmadi. Sharoitlari og'irmish. Tavba, yelka qisdi bosh vrach. Qarindosh ham shunaqa qadrsiz bo'ladimi? Menga qarang, unda nima qilamiz? Bu yerda olib o'tira olmayman-ku bir umr. Nima qilardik? Dedi militsioner. Bolalar uyiga berishga majburmiz. Men qarindoshlaridan tilxat yozdirib olaman. Otasi ham yozib beradi. Boshqa ilojimiz yo'q. Chunki halokat tufayli odam o'lgan. Spirtli ichimlik ichib rulga o'tirgan. Nogiron bo'lganiga qarab o'tirishmaydi. Baribir qamaladi. Unda vaqtni cho'zmaylik. Tezroq rasmiylashtirish kerak. Borib bolani o'sha yerda ruhiy testdan o'tkazishimiz zarur. Yo'q, yo'q. Hech qayerga bormayman. Bu gaplarni eshitib, mannob dast o'rnidan turib ketdi. Bormayman hech qayoqqa. Iye, nega bormaysan? Militsioner ikki yelkasidan tutib mannobni karavotga yotqizdi. Bolalar uyda senga yaxshi qarashadi. U yerda o'rtoqlaring ko'p bo'ladi. Yo'q, yo'q. Qaysarlarcha siltandi mannob. Hech kimni ko'rgim yo'q. Bir o'zim yuraveraman. Qo'y, qaysarlik qilma. Otang sho'rlik, seni parvarish qiladigan ahvolda emas. Shungin, bolalar uydachi, hamma narsa bor. Televizorlar ko'p. Mazza qilib multfilmlar tomosha qilasan, futbol o'ynaysan. Mazali ovqatlar berishadi. Zo'rku ko'zim. Yo uyiga jo'nata qolsakmikin? Ikkilandi bosh vrach. Har holda otasi bor. Mahalla ko'y degandek, otasi bilan gaplashuvdim, dedi militsioner. Unday bolam yo'q deb turib oldi. O'zi ham uchiga chiqqan piyonista ekan. Bola xor bo'ladi. Qo'ying, yaxshisi bolalar uyiga rasmiylashtiramiz. Har qalay davlat nazoratida bo'ladi. Militsionerning so'nggi gaplaridan keyin mannob biroz yon bergandek jim bo'ldi. Garchi bolalar uyi haqida tasavvurga ega bo'lmasa-da, bu maskanni xuddi xayolidagi istirohat bog'i kabi go'zal va sokin deb o'yladi. O'sha yerda mazza qilib o'ynashdan, to'yib-to'yib, onasini o'ylashdan umidvor bo'ldi. Ammo tepasidagilarga sir boy bermaslik uchun atayin teskari o'girildi-da, ko'zlarini yumib oldi. Haqiqatan, mannob bolalar uyida o'zicha xuddi istirohat bog'lari kabi chiroyli ko'rkam tasavvur etgandi. Hamma yoqda karusellar, halinchalaklar o'rnatib tashlangan, bolalar to'p-to'p bo'lib o'ynashadi, yayrashadi deb o'ylagandi. Yetib kelishgach, devorlari baland, sovuqqon rangga bo'yalgan binoga ko'zi tushdi-yu, yuragi uvushdi. Iye, bu kinolardagi qamoqxona-ku, o'yladi o'zicha. Meni qamab qo'yishadimi? Aldab qamoqqa olib kelishibdi. Shuning uchun militsioner olib kelgan meni. Aldab bo'psanlar. Men katta bo'laman. Senlarning aldovingga uchib ahmoq bo'lganim yo'q. Afsuski, hozir hech qayoqqa qochib ketishning imkoni yo'q edi. Militsioner mahkam qo'lidan ushlab olgan. Ular yetaklashib bino ichkarisiga kirishdi. Militsioner mannobni o'zi bilan birga direktor huzuriga olib kirmoqchi bo'ldi. Keyin esa negadir fikridan qaytdi. Oldin o'zi kirib, hujjatlar bilan tanishtirishni lozim topdi. Shuning uchun
uni yo'lakdagi navbatchi ayolning yonida qoldirdi. "Iltimos opajon, shu bolaga ko'z-quloq bo'lib tursangiz", dedi militsioner. "Men darrov direktorga hujjatlarni ko'rsatib chiqaman. Bolani ham olib kiravering", sal qosh chimirib javob qildi ayol. "Direktorimiz juda bolajonli ayol, jahli chiqmaydi. Shunday kuya, lekin hozircha shu yerda turgani ma'qulmikin devdim-da. Har holda rasmiy gaplar bo'ladi. Basharti olib kiring desalar darhol chaqiraman." "Mayli", deb qo'ydi ayol istamaygina va teskari o'girilib oldi. Hali qarab turgan, ko'nglidan o'tkazdi mannob, quvlarcha militsionerning ortidan qarab qolarkan. "Aldashni ko'rsatib qo'yaman." Shu asnoda cho'ntagidagi pullarni changallab ko'rdi. Joyida ekan. "Men qanday bo'lmasin qamoqdan qochishim kerak", o'ylardi u. "Inamga bergan va'damni bajarmasam bo'lmaydi. Albatta kattakon uy sotib olaman. Shunda anavi militsioner amakiyam meni topa olmaydi." Mannob birpas batquvoq, sochlari xurpaygan navbatchi ayolga yer ostidan qarab turdi-da, bexosdan unga yaqinlashdi. "Xola, hojatga borsam maylimi?" Navbatchi ayol bolaning gapini eshitib kulimsiradi. "Voy, xov anav yerda hojatxona bor. Kirib chiqa qol." "Yo'q", deya o'zini toqatsizlanganga yo'ydi mannob. "Unaqangi joylarga kirsam ko'nglim ayniydi. Tashqariga chiqqim kelyapti." "G'alati bola ekansan-ku", dedi navbatchi ayol hayron bo'lib. "Senda qasani birinchi marta ko'rib turishim." "Maylimi?" Endi astoydil yalina boshladi u. "Darrov kelaman, ishoning. Amaking meni urushmasmikin?" so'radi ayol direktor kabineti tomon ishora qilib. "Tag'in ikkalamiz baloga qolmaylik uzoq qolib ketsang." "Uzoq qolmayman dedim-ku. Chiqamanu kelaman, xola." "Xo'p, unda binoning orqasiga o'tsang daraxtzor bor. O'sha yerga chiqa qol." "Obbo seni, juda qiziqchi bola ekansan." Mannob asta bino orqasiga o'tdi-da, ko'chaga yo'l qidira boshladi. O'yingoh ro'parasida kichik bir teshikchaga ko'zi tushdi va yuragi hovliqib o'sha tomonga yugurdi. Jon holatda chopib borardi-yu, nuqul birov quvlamayaptimikan degan o'yda ortiga o'girilib olardi. Har qalay, qochayotganini hech kim ko'rmadi. Epchillik bilan engashdi-da, teshikchadan katta serqatnov ko'chaga chiqdi. Shahar shu qadar to's-to'polon ekanki, birov-birovga qaramaydi. Mashinalar u yoqdan bu yoqqa g'iz-g'iz qatnab yotibdi. Mannob xuddi kattalardek bir muddat qayerga yurishni mo'ljalladi. Ha, chapga qarab yuradi. Baland binolar ko'p ekan. Birovining orqasiga berkinib turadi. Shu ko'yi orqa ketiga qaramay chopaverdi. Terlaganiga ham, harsillab, tinkasi quriganiga ham e'tibor qilmadi. Nima qilib bo'lmasin, tezroq pana joy topish va yashirinish qamoqdan qochish payida bo'ldi. Chopa-chopa ko'p qavatli uylarni ortda qoldirib, keng bir axlatxonaga yetdi. Axlatxona orqasida anhor oqib o'tgan, anhor yoqasida maktab bor edi. Mannob qadamini sekinlatib, biroz nafas rostladi. Shu orada ortga o'girilib, kimdir kelayotgan, kelmayotganini tekshirib ko'rdi. Hech qanday shubhali kimsani payqamagach, axlatxonani oralab o'tib anhorga yaqinlashdi. Maktab devori yonida 3-4 nafar o'zi tengi bolalar velosipedda sayr qilishardi. Shu hozirda mannobning ham velosipedda uchkisi kelib ketdi. Bolalarga havas bilan tikilib turdi-da, nimadir yodiga tushgandek cho'ntagiga qo'l soldi. Pullari joyida ekaniga amin bo'lgach, tavakkal anhor ko'prigidan o'tib, tengqurlari tomon yurdi. Ular ham begona bola kelganini ko'rishdi-yu, taqqa to'xtab, mannobga mensimagandek qarab qo'ya boshlashdi. Mannob esa bolalarning bu holatiga e'tibor bermasdi. "Men ham velosipedingda bir uchay", dedi oq sariqdan kelgan bir bolaga yaqin kelib. "Maylimi?" "Nima?" bolakay mannobning ustidan kulmoqchidek o'rtoqlariga tirjayib qarab qo'ydi. "Kimsan o'zing?" "Menmi? Mannobman. O'zing-chi?" Begona bolalar
Mannobning gapidan miriqib kulishdi. Velosiped 3 kishi kelganmish qishloqining, deya qotib-qotib kulardi oqsariq bolakay. Eshitdinglarmi? O'zing qishloqqa kezlanib, oqsariqqa yaqinlashdi Mannob va cho'ntagidagi pullarini chiqarib ko'z-ko'z qildi. Ko'rdingmi? Kerak bo'lsa-chi, hammangni velosipedingni sotib olishim mumkin. Voy, hozirgina Mannobning adabini berishga shaylangan bolalar pullarni ko'rishdi-yu, darrov velosipedlaridan tushib uni o'rab olishdi.